Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yangi g'oya, reja va maqsadlar ila boshlangan yana bir musaffo tong barchamizga muborak bo'lsin. Yana bir tong otdi, yana bir kun boshlandi. Bu yangi orzular va yangi rejalar uchun fursat degan. Assalomu alaykum efirda Nahori nashta dasturi. Kimda kim badan tarbiya mashg'ulotlarini bajarishga ulgurmagan bo'lsa, hozir badan tarbiya sahifamiz orqali tomosha qilib birgalikda bajarishi mumkin. Marhamat. Agarda siz o'z vaqtida ovqatlansangiz, nonushta va tushlikni ham o'z paytida qilsangiz, o'zingizni baquvvat his qilasiz. Aynan shu holatda qondagi moddalar almashinuvi ham yaxshilanadi. Moddalar almashinuvini yaxshilovchi mahsulotlarga ko'k choy, qora qahva, bodom va boshqa mahsulotlar kiradi. Ayniqsa ko'k choy moddalar almashinuvini yaxshilovchi eng yaxshi mahsulotdir. Mutaxassislar kuniga 2-3 piyola ko'k choy ichishni tavsiya etishadi. Erta tongdan to'yimli nonushta tanovul qilishni xohlovchilar bizni kuzatishda davom eting. Eng avvalo ishni non bo'laklarini o'rta qismini to'rtburchak shaklda kesib olishdan boshlaymiz. Parak qilib kesilgan dudlangan go'sht, non bo'lagi, pomidor, non bo'lagi va tuxumni chaqib qo'yamiz. Keyin esa qirg'ichdan chiqarilgan pishloqni sepamiz. Gaz pechiga 15 daqiqaga qo'yamiz. Nonushtamiz tayyor bo'lgach, uni istalgan shaklda bezatishimiz mumkin. Sizlarga yoqimli ishtaha. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Bugungi mehmonimiz O'zbekiston va Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Jenisbek Piyazovning Yakkaxon konsertiga xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush kelibsiz. Rahmat, taklif qilganlaringizga ko'rsatuvni hamisha ko'rib boramiz. Va shu qachon chaqirar ekan meni deb kutib yurdim mana. Keldi. Xursandmiz biz sizni studiyada ko'rib turganimizdan. Jenis, tong sizda qanday boshlanadi? Tong menda har xil boshlanadi, chunki har kuni yo'lda bo'lganligi uchun men o'zi vaqtli turganni unchalik yaxshi ko'rmayman, lekin mana ertalabki reyslar ham har doim samolyotlarimiz ertalab uchadi-da, shuning uchun vaqtli turishga majbur bo'lamiz bir paytlari. Bizda umuman olganda tong yoki kech degan narsalar muammoroq, chunki almashgan, chunki bir kuni masalan ko'proq uxlashingiz mumkin, bir kuni kamroq uxlashingiz mumkin. Har kungi 9 dan 8 gacha yoki 6 gacha ishlash degan narsani o'zi yo'q. Ilhom kelsa kechasi 12, 1, 2 shungacha ishlayveramiz. Agar iloji bo'lsa kuni bo'yi uxlayveramiz-da. Kuni kecha xizmat safaridan keldik deb aytingiz, safardagi taassurotlardan. Albatta, safardagi taassurotlar bilasizmi qanaqa? Masalan, Toshkentdan Qozog'istonga o'tishdik. Qozog'istonda 1-2 kun bo'lib, u yoqni 1 soat oldinda. Keyin u yoqdan bu yoqqa, Yevropa tarafga o'tishdik. U yoqlar umuman orqa tarafda. Shuning uchun borib, endi o'zimni topdim degan paytda yana boshqa joyga o'tib ketyapmiz-da. Albatta, konsertlar kechqurun bo'lganligi uchun hamisha tayyor turishimiz kerak. Konsertga 6 ta konsert o'tkazdik. Kiyevda, Minskda, Moskvada. Kremlyovskiy dvoryasi edi, o'sha joylarda juda ham zo'r qarshi olishdi. Nafaqat o'zbeklar yoki boshqa millatlar, hamma millatlarni tomoshabinlari bo'ldi va hammasi juda ham iliq kutib olishdi. Sizni bilganlarning ko'pi ijodingizni O'zbegim yoshlari ansamblidan boshlaganingizni bilmasligi mumkin. Keling, shu ansambl haqida gapirib bering. O'zbegim yoshlari ansambli bilan 2007-yildan beri ishlab kelyapmiz. Lütfiya Ro'zibayeva ustozimiz juda ham ko'p mamlakatlarga olib chiqqan
Albatta, o'zingiz masalan xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Masalan, birinchi chet el safarlaringiz nimadan boshlanadi deb o'ylaysiz? Sarguzashtlardan? Yo'q, og'zingizni ochishdan boshlanadi. Har doim birinchi safarlar baribir boshqacha bo'ladi. Shuning uchun o'zbek yoshlari bilan birinchi safarlarimiz eng qiziqarli voqealar, eng xunuk voqealar ham o'sha safarlardan bo'lgan. Qanday qilib yurib yo'qotib olishingiz mumkin? Aeroport masalan biz o'zimizda aeroportdan chiqib ko'rmagandik-da o'sha paytda. Ispaniyaning aeroportiga borganmiz masalan, Madrid shahrida. Alloh qilib yurgan paytimizda oldimizdagi odamlar ketib qoladi. Keyin qattan topishasiz uni. Yo, til bilmaysiz. Por favor, per amor, bilas bo'ldi. Hello, qanday, bonjour. Boshqa narsa bilmaysiz. Qani meni o'zbek yoshlarimsan deb yira olmaysiz-da shuning uchun. Menimcha o'ylaymanki, birinchi safarlar shunisi bilan qiziq. Nima uchun aynan opera yo'nalishida ijod qilyapsiz? Opera yo'nalishi albatta. Chunki o'qigansiz. Lekin boshqa yo'nalishdagi qo'shiqlarni ham kuylagan ekansiz-ku. O'zbek yoshlarida ijodiy faoliyatingizda. Men o'zbek yoshlarigacha ham ko'p janrlarda kuylaganman. Hozir aytsam hayron qolishingiz mumkin. Estrada yo'nalishida, rep yo'nalishida, rok yo'nalishida, baxshichilik milliy yo'nalishda ham 4 yil o'qigan diplomim ham bor tutorda. Keyin ovoz o'zgarish bo'lgandan keyin mutatsiya deydi mana 17-16 yoshda ovoz yengichkaligidan yuvonga o'tib qolgan birdaniga. Keyin oddiy ovozda shu ashulalarni ayta olmay qolganman, yo baxshi yo rep yo rok yo'nalishida umuman hech bir yo'nalishda ayta olmaganman. Ustozim aytganki, Rabat Qaliyev, sizda noyob bas ovoz bor. Shuni agar nima qilsangiz, opera yo'nalishida aytishingiz mumkin. Opera yo'nalishi umuman tushimga ham kirib chiqmagan, chunki opera yo'nalishi qanaqa bo'lishini ham bilmasdim. Rostini aytsam, hozirgi yoshlarimiz qarayapsiz, ko'mib chekka-chekka qishloqlarga ham bo'lsam, opera desa, "O" deb bilishadi. Ammo biz paytda 2004-yillari umuman opera haqida tushuncha ham yo'q edi bolalarda. Kattalar bilishardi, shu Miyasar Azaq va Ismoil Jalilov shu siz ano baqirib aytadigan, qiqirib aytadigan ashulachimisiz degan narsa bo'lardi-da. Hozir lekin yaxshi bo'lib qolgan. Bilmasdan shuna qilib opera yo'nalishiga kirib qolganman. Bundan juda ham xursandman. Va shu yo'nalishda o'zimni topdim. Qo'shiq aytish istagi shu qadar kuchli bo'lganki, siz o'zingiz tasavvur qilmagan yo'nalishda ham ijod qilishga tayyor bo'lgansiz. Albatta, mana masalan bir haftada 7 kun bo'ladigan bo'lsam, men 9 marta darsga borardim, opera darsiga. Va bu yoqda o'zi aktyorlik yo'nalishi bo'yicha o'qiganman. Bizga qo'shimcha vokal darsi o'tilardi. O'sha darsda men juda ham ko'p har kuni ertalab tushlikdan keyin ham borardim bir paytlar. Ustozim juda ham qattiq qo'l edi, baribir shu kaltakni sog'inarmidim. Yo o'sha xonada qo'shiqni dars qilishni yaxshi ko'rarmidim. Shunga qanaqadir uydagilarga ham qanaqadir o'zimni ko'rsatgim kelardi. Chunki menga shu ashular aytish senga emas deganday qilardi-da o'zgina. Shuning uchun ko'rsatib qo'ydim. Men bu ozgina bo'lsa ham harakat qilib shunaqa darajaga erishsa bo'lar ekan degan narsani. Opera ijrolaringizni ko'p eshitganmiz. Ko'pchilik guvohi bo'lgan. Lekin biz hozir sizdan xalq qo'shiqlaridan aytib berishingizni so'rasak, ijro etib berasizmi? Xalq qo'shiqlaridan mayli aynan aytmaymiz. O'zingizga yoqqan biron bir xalq qo'shiqlari, milliy ashulalarimizdan. Ya'ni kuni bog'ora qo'ysam qadam, gulguncha qo'ymay qandadur degan ashula aytdim. Moqomchi yigitlar, do'stlarimiz, nimaga sen moqomchani opera qilib aytding deb o'zgina xafa bo'lishdi. Shuning uchun keling, yaxshisi aydinlar degan ashula bor. Hamma shu Toshkentdagilar ham, boshqa viloyatlardagilar ham yaxshi ko'radi. Oddiy ovozdami, opera ovozdami? Menimcha oddiy ovozda qizig'imizda kerak. Eslab seni uydan chiqdim dalaga, asti keldim tengiz bo'yin jag'alab, tun botsa da tinbay o'shar shag'alab, yar ko'rin biz alislarga qarasam, tun batsa da tinbay o'shar shaq shaq shag'ala, yar ko'rinmas olislarga qarasam,
Aydınlar, aydınlar, şalkar aydınlar. Bizdin sevr yarğa selim aytınlar. Tolkullar yarındı alıp kaytinler deyipti. Yar görün biz alıslarga karasam. Yaşayın. Opera ovozda bu qanaqa aytiladi. Aydınlar, aydınlar, şalkar aydınlar. Bizden sevr yarğa selim aydınlar. Az günler kopalar ağa işledi, lekin... Yakın. Lekin şu ovoz, lekin kızlarga, ayollarga judayam yoqadi. Mana yaqinda konsert dasturingiz bilan chiqish qildingiz. Aynan ayollar aytishdiki, bir kun judayam kam bo'ldi, yana tushkimiz keldi deb. Nima uchun aynan bir kun? Yana 2-3 kun berish imkoniyati yo'qmi? Albatta, bir kunga ham men judayam qo'rqdim, chunki judayam katta-katta ariyalar qo'yilgandi. Va biz bu yili sinov tariqasida konsert berdik, chunki O'zbekistonda bunaqa konsert oldin bo'lmagan. Ko'pchilik o'ylaganki, bu konsertga kirib 2 soat uxlab chiqsak kerak deb. Lekin unaqa bo'lgani yo'q. Biz opera show konserti qildik. Bu yil bir kunlik konsertimiz juda ham a'lo darajada o'tdi. Hamma masalan 1,5 soatga mo'ljallangan konsert 2 soat 10 minut bo'ldi. 1,5 soatda tugatdik, lekin yana yarim soat o'zlari xohlashib yana na biz dedi-yu, bizga so'rashib yana 5 ta shulaytdik. Odamlar jonli ijrodagi va simfonik orkestrni sog'ingan. Biz shu konsertni qiziqarli o'tishi uchun ham elimiz tanigan xalq artistlari mehmon bo'lishib, ular ham opera kuylashdi. Uni umuman nafaqat tomoshabin, balki shu san'atkorlarni o'zlari ham kutmagandi. Va chiqib mazza qilyaptiki, ashular aytganiga shunaqangi simfonik orkestri bilan albatta o'zingiz mazza qilib aytganingiz baribir boshqacha bo'ladi-da. Siz xohlaysizmi yo'qmi, sizga yoqadimi yo'qmi, lekin jonli ijro etuvchi san'atkorlar bilan suhbatda ulardan ba'zida keragidan ortiq jonli ijroni so'rab yuboramiz. O'sha konsert dasturida Ozodbek Nazarbekov bilan ularni qo'shig'ini ijro etdingiz. Meni kuchliroq sev. Keling, shundan ham bir shingil aytib bering. Atrafingda men sarsam, chiroylisan hammadan. Ayt kim sen menga qachon sevaman deb aytasan, sevaman deb aytasan. Biz bilamiz, Jenisbek Piyozov hazil mutoyibaga boy ijodkor. Aynan bizda qiziqarli hodisalar aks etgan lavha bor. Keling, birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Yeah.
xorij davlatlaridagi festivallarda O'zbekistonning nomidan chiqqaningizda, yurt bayrog'ini yuqoriga ko'targaningizda ichingizda nimalar o'tadi? Albatta, birinchi ashulangizdan, nafaqat ashuladan, balki chiqib kelayotgan jarayoningizdan sizni kimligingizni bilishingiz kerak. Masalan, mana haqida chiqib kelsangiz, bu aytolmaydi, bu chiqishidan ma'lum deydi. Shuning uchun shunga yarasha vay, qayerdan ekan bu degan savol keladi. O'zbekistonda shunaqa maktab bormi? Vokal maktabi. Kim ustozingiz? Qana qilib borib masterclass olsak bo'ladi degan savollar ham bo'ladi. Va hozir bir borgan mamlakatimga ikkinchi marta borsam, o'sha joyda meni muxlislarim paydo bo'layapti. Men o'ylaymanki, opera san'atkorlari, balki estrada yo'nalishidagi san'atkorlar ham o'z muxlislarini dunyo miqyosida topsa, bu eng katta yutuq. Oldindagi konsert dasturida omad tilaymiz. Istagimiz ijodingiz parvozi yanada balandlarda qanot qoqsin. Tashrif uchun tashakkur. Salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'linglar. Samimiy va quvnoq suhbat uchun rahmat. Ijodingizga barkamollik tilaymiz. Rahmat. Maromiga yetkazib kuylangan qo'shiq xonandaga mashhurlik olib keladi. Agar unga video klip suratga olinsa va u muvaffaqiyatli chiqsa, u hit darajasiga ko'tarilishi mumkin. To'g'ri aytasiz. Hozir taqdim etishni istagan video klipimiz ham tez fursatlarda tomoshabinlar ko'nglidan joy egallagan. Keling, uni yana birgalikda tomosha qilamiz.
табам. Jamiyatning rivojlanishida xotin-qizlar tadbirkorligining o'rni shiori ostida 1-chi respublika tadbirkor ayollar biznes forumi joriy yilning 27-28 iyun kunlari Toshkent shahridagi Miran International mehmonxonasida bo'lib o'tdi. Bizda aynan ushbu biznes forumdan tayyorlangan lavha bor. Uni esa birgalikda tomosha qilamiz. Yurtimizda bir-biridan go'zal ayollarimiz uchun har bir sohada keng imkoniyatlar eshigi ochilmoqda. Jumladan, Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan ayollar o'rtasida kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirish va bu sohada yanada ularning malakaligini oshirish maqsadida ilk marotaba forum tashkil etildi. Xotin-qizlar qo'mitasi birinchi marotaba Respublikamizda tadbirkor ayollar forumini o'tkazishdi. Ushbu tadbirimizning shiori jamiyatda tadbirkor ayollarning o'rni shiori ostida bo'lib o'tdi. Tadbirdan asosiy maqsad ayollar tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirish, biznes g'oyalarini qo'llab-quvvatlash hamda imtiyozli kreditlar bilan ta'minlashga ko'maklashish, ularni tadbirkorlik faoliyatiga keng jalb etishdan iborat. Men o'ylaymanki, mana shu forum kelgusida sizlardan keyingi tadbirkorlarga, ayniqsa shu yoshlarimizga o'zini biznesini boshlashda bir mustahkam asos va tayanch xizmat qiladi. Shu sababli aholi bandligi va turmush farovonligini ta'minlashda o'zlarining hissalarini qo'shishmoqda. Mana eng chekka tumanlardan kelgan bo'lsak, biz dastlab o'zimizni faoliyatimizni o'zimiz yashab turgan holimizda 5 nafar qizlar bilan oddiy tikuvchilik sexini tashkil qilganmiz. Davlatimiz tomonidan yaratilgan imkoniyatlardan foydalanib, hozirda korxonamizda 60 nafar yigit-qizlar mehnat qilishyapti. Bulardan eng quvonarlisi 30 nafari kollej bitiruvchilaridan iboratdir. 2017 yildan har bir mahallada, har bir oilada bittadan tadbirkor bo'ladi deb umid qilib qolamiz. Ayollarimiz tomonidan milliy liboslarimiz asrlar davomida saqlanib qolishi hamda uni butun dunyoga targ'ib qilish maqsadida talaygina ishlar amalga oshirilmoqda. Mana bugun o'tkazilayotgan forum juda ham yaxshi saviyada uyushtirilgan. Bunda juda ham xursandmiz. Bu tadbirkorlarimizning huquqiy, moliyaviy bilimlarini oshirishda va ularning yangi ijodiy bizneslarini amalga oshirishda katta ahamiyat kasb etadi. Tadbirkorlik faoliyatini boshlayotgan xotin-qizlarni ishlarida yanada katta samara beradi. Bu sohada hatto yoshlarimizga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Ularning g'oyalarini va amalli ishlarini yuzaga chiqishi ta'minlangan. Hozirgi kunda milliy qo'g'irchoqlar va shaxmatlar tayyorlash bilan shug'ullanaman. Bu milliy qo'g'irchoqlar va shaxmatlar tayyorlashga qiziqishim atiga 13-14 yoshimdan boshlangan. Hozirgi paytda 6 yil bo'lyapti va bugungi kunda milliy qo'g'irchoqlar va shaxmatlarim o'zini milliyligi bilan, serjiloligi bilan boshqa shaxmatlar va boshqa qo'g'irchoqlardan o'zgarilib turadi. Chunki qo'g'irchoqlarimni har biriga nazar solsak, ular o'zini mana shunday bir o'zbekona milliy do'ppilari bilan, milliy matolarimiz, adras matolaridan foydalangan holda har biriga boshqacha bir figuralar ishlaganman va ularni ranglarda aks ettirib berganman. Har bitta qo'g'irchoq o'sha shaxmatlarni chekalarida karvon mavzusida buyuk ipak yo'lini tasvirlaganman. Qolaversa, Kamolot tomonidan o'tkazilgan tanlovlarda g'olib bo'lib, 26 million so'm foizsiz kredit olish imkoniyatini qo'lga kiritdim. Bugungi zamonaviy ayollarimiz nafaqat oilada, balki jamiyat ravnaqi yo'lida ko'pgina ishlarni amalga oshirishmoqda. Ularning intilish va tinimsiz xatti-harakatini ko'rib, beixtiyor ko'zimiz quvonib, ko'ksimiz g'ururga to'lishi aniq. San'at turlari orasida raqs o'zining nafisligi va jozibadorligi bilan ahamiyatlidir. Ushbu olamga maftun bo'lgan kishi uni tark etmoq mushkul. Navbatda harakatlari hayratlarga sabab raqqoslarning ajabtovur raqslari aks etgan videolavhani birgalikda tomosha qilamiz. Nahorinashda dasturin davom ettiramiz va bizning suhbatdoshimiz iste'dodli fotosuratchi Muhiddin Ali. Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush kelibsiz. Rahmat. Sizda odatda tong qanday boshlanadi? Agar to'g'ridan-to'g'ri hali tongimi qanaqa boshlanishini tavsiflab beradigan bo'lsam, o'sha albatta farzandlarimni qiyqirig'i bilan boshlanadi. Yoki bo'lmasa o'sha adajon turarkansiz, buvim chaqiryaptilar degan so'zlari bilan boshlanadi. Bu hali to'g'ridan-to'g'ri tushuntirganda, lekin umuman olganda har tong albatta shukronalik bilan boshlanadi. O'sha hali turib, hamma narsani ko'rib, his qilib, o'sha dasturxon tepasida hamma narsani shu mazasini to'laligicha his qilib, bishdan va tinchlikdan albatta o'sha hammasiga shukronalikdan boshlanadi tong. Suratga olish ko'pchilikni sevimli mashg'uloti, hobbisi bo'lishi mumkin, lekin bu sizning asosiy sohangiz. Bunga kelishingizga nima sabab bo'lgan? Haqiqatan ham fotografiya juda ham nima deydi, qiziqarli mashg'ulot, ko'pchilikni hobbisi. Shaxsan men o'zim hozirgi vaqtda ham meni kasbimmi, kasbim emasmi aniq ayta olmayman, lekin aniq biladigan narsam bu meni hali ham hobbiyim, o'sha qiziqishim, ohangrabodi jalb qilishdan hech ham to'xtamaydigan bir soha sifatida hali ham meni hobbiyim sifatida qabul qilaman. Mana siz hobbiyim dedingiz, suratga olishni. Birinchi fotoapparat qachon, qaysi yilda, qayerda paydo bo'lgan bilasizmi? Bilaman, faqat aniq datalarni eslolmayman. Bizda shu haqda lavhamiz bor, keling hozir birgalikda tomosha qilamiz-da, so'ng yana suhbatimizni davom ettiramiz. Inson yaralibdiki, yangiliklar izlab topishga intiladi. Suratga olish sizning bolalikdan sevimli mashg'ulotingizmi yoki bu yaqin kelajakda paydo bo'lgan qiziqishmi? Hozirgi kundagi hali tahlillarga qarasak, ko'pchilik o'sha texnikaning taraqqiyoti orqali bu sohaga ko'proq hali qiziqish ommaviy tarzda shakllanmoqda va tezlashyapti. Lekin shaxsan men o'zimni misolimda keltiradigan bo'lsam, aynan masalan fotografiyaga bo'lmagan bo'lsa ham, lekin o'sha aynan yaxshi suratlarni tomosha qilishga, ko'zimni chiroyli narsa bilan zavqlantirishga, suratli jurnallarni tomosha qilishga qolaversa o'sha qisman o'sha rasm chizishga qiziqqanim ibtidosi deb bilaman, fotografiyaga bo'lgan qiziqishimni. O'z-o'zidan o'sha hali bolalikda o'sha rasm chizishga bo'lgan qiziqish bora-bora o'sha fotografiyaga ko'chgan. Chet el ko'rgazmalarida ham o'z ishlaringiz bilan qatnashganmisiz? Albatta, meni o'z birinchi mualliflik ko'rgazmam Xitoy Xalq Respublikasida bo'lgan. Sababi men u paytda Xitoy Xalq Respublikasining davlat granti asosida Lanja universitetida o'qirdim. Shunda O'zbekiston madaniyat kunlari doirasida birinchi O'zbekiston-Xitoy do'stlik jilovlari degan birinchi fotoko'rgazmam Xitoyda bo'lib o'tgan va o'sha xorijdagi o'qish davomida qolaversa o'sha O'zbekistondagi o'qishim davomida o'sha internetga qo'ygan suratlarimni chet ellik kollektiv fotoko'rgazmalar uchun so'rashardi. Va o'sha uzoqdan turib bo'lsa ham o'sha shartnoma belgilab turib, yarim yil davomida, bir yil davomida ko'rgazma qilish huquqlari haqidagi hali kelishuvlarni imzolardi. O'sha Vladivostok shahrida Yevropa ittifoqini bosh binosida bo'lib o'tgan kollektiv ko'rgazmalarda ijodiy ishlarim qatnashgan. Va eng oxirgi misollardan biri bu o'sha Ostona shahrida bo'layotgan Expo 2017 da o'sha O'zbekistonni xorijli mehmonlarga, do'stlarimizga tanishtirish uchun bo'layotgan pavilyonda O'zbekistonning madaniyatiga, ijtimoiy hayotiga oid bo'lgan foto jamlanmam namoyish etilmoqda. Eshitishimizga qaraganda hozir O'zbekistonni ahamiyatli go'shalarini suratga olish bilan band ekansiz. Shu haqda gapirib bersangiz. Haqiqatda qanchalik nima deydi, buyurtma ishlari ko'p bo'lmasin, baribir odam o'zi nima deydi, hali ruhan zavqi uchun, ijodiy bir o'sishi uchun ijodiy ishlar albatta qilib turish kerak. Yaqinda shu O'zbekistonni inson qadami kam yetib borgan. Borgan, o'tda odam yashaydi, qishloqlarimiz ko'rkam bor, lekin unchalik ham hamma e'tibor bermaydigan, kam tashrif buyuradigan go'shalarini topib, o'rganib, o'sha joydagi hali hayot tarzlari bilan tanishib, ularni suratga, tarixga muhrlashishni oldimizga maqsad qilib qo'ydik va o'sha ish bilan shug'ullanamiz. Eng yorqin misoli o'sha yaqinda G'ilon qishlog'iga borib kelganimiz. Qishloqni o'zi dengiz sathidan 2,5 ming balandlikda joylashgan bo'lsa, dengiz sathidan 3,5 ming balandlikda tog' etagida ular kartoshka ekishar ekan. O'zbekiston bo'yicha eng mazali kartoshka aynan o'sha G'ilon qishlog'ida yetishtirilgan kartoshka hisoblanar ekan. G'ilon qishlog'i Qashqadaryo viloyatida joylashgan, o'sha tog'li hududlarga, Tojikiston bilan chegaradosh hududlarga yaqin joy. Mana siz juda ko'p mijozlar bilan ishlaysiz. Ularni ko'ngliga qarab
eshitasizmi yoki o'zingizning g'oyalaringizni ularga singdirishga harakat qilasiz? Insonlar bilan ishlash o'zi alohida bitta katta kasb desak ham bo'ladi, chunki u yerda sizning hali professionalizmingiz, yana bilamiz, biz ko'pimiz o'rganib qolganmiz, hali ijodkorlar injiq bo'ladi, injiqligini ko'tarish kerak deyishadi, lekin hozir nima deydi, bozor iqtisodiyoti shunda ham nima deydi, tezlik bilan taraqqiy etyapti va odamlarga takliflar juda ham ko'p. Shuning uchun hozir ijodkor injiqliklariga odamlar ko'tara olmaydigan bir zamondamiz. Shuning uchun nima deydi, insonlar taklifi, talabi albatta birinchi navbatda bo'ladi. Lekin bun bilan ijodkor o'zligini yo'qotib qo'yish kerak emas. Bitta suratni siz boshqacha, men boshqacha olamiz, to'g'rimi? Sizga noprofessional suratlar, deylik, oddiy odam olgan suratlar yoqmasligi mumkin. Masalan, professional nuqtai nazardan qaraganingizda shunda ko'proq nimalar g'ashingizga tegadi? Ushularni bir oshkor qilasizmi e'tirozlaringizni? 20 ta fotograf yig'ilib, bittagina detallar olsa, har xil foto chiqadi, to'g'ri aytdingiz. Aynan shu kasb egasi olsa g'ashimga kelishi mumkin, lekin oddiy fotograflikka nomzodi bo'lmagan insonni olgan suratidan ayb qidirmaysiz. Ayb qidirmaslikka harakat qilaman. Bizga 1-2 og'iz tushuntirish bera olasizmi to'g'ri suratga tushish haqida? Deylik, selfi olishni ham o'zini qonun qoidalari bordir balki, yo bu u qadar ahamiyatli emasmi? Shaxsan o'zim selfiga ko'p tushmaslikni maslahat bergan bo'lardim, chunki selfi ma'lumchalik xudbinlikka boshlovchi hali bir mashg'ulotlardan deb bilaman. Odam o'zini sevib qoladi. Sizni rasmga olib qo'yadigan odam bo'lmasligi mumkin. Ana o'sha jarayonlarda mana oyda bir, haftada bir selfi to'g'ri, lekin bir kunda 10 talab, 20 talab selfi tushish nima deydi, aynan bir qandaydir sindrom deb ayta olmayman, lekin ba'zi kasallik deb bilaman. Umuman olganda, masalan, selfiga qanaqa tushish kerak, qanaqa tartib qoidalar bo'lganda, albatta nima deydi, har bir odam o'zini navbatchi tabassumi bo'lishini men har doim aytaman, do'stlarimga ham maslahat beraman. O'sha tishimizni yuvayotganda, sochimizni tarayotganda, oynaga qaraganda o'sha bir navbatchi tabassumimizni, navbatchi kayfiyatimizni mashq qilib olsak, u selfiga tushayotganimizda bo'ladimi yoki professional suratkash yoki biror bir tadbirda birdaniga foto muxbir oldimizdan chiqib qoldi. Hali qanaqa kayfiyatda bo'lmasa ham birdaniga o'sha jarayonga moslashib olishimizga yordam beradi, ishga savolinadi. Undan tashqari o'sha hali masalan ozg'in odam tushayotganda pastroqdan olsa to'laroq ko'rinishi yoki semiz odam sal yuqoriroq rakursdan olsa osilroq tushishi degan umumiy qoidalar bor. U bo'yicha menimcha mendan ko'ra selfiga tushuvchilarda ma'lumot ko'proq. Demak, bizda hozir siz u qadar xush ko'rmagan selfiga oid bo'lgan multfilm bor. Keling, birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Yes.
qiziq multfilm ekan. Men aytib o'tmoqchi edim, ya'ni to'g'ri noto'g'ri tushunishmasin. Men u selfiga tushishni qoralamayman, lekin har bir narsada me'yor bo'lishini hali soha vakili sifatida eslatib o'tmoqchiman xolos. Lekin tavsiya ham qilmadingiz selfiga ko'p tushishni. Ko'p tushish tavsiya qilmayman. Norma bo'lish kerak har bir narsada, me'yor bo'lish kerak deb bilaman. Sizning fikrlaringizni eshitib, siz bilan suhbatlashib, sizga ko'proq tabiiylik muhim ekanligini sezdim. Umuman olganda, semizlar semizligidan uyalmasdan, ozg'inlar bundan xijolat bo'lmasdan har doim qayerda qachon bo'lmasin tabiiy suratlarda aks etishini ko'proq tarafdor ekanligingizni bildim. Mana shu tabiiylik ijodingizda bardavom bo'lsin. Sizga tashrif uchun tashakkur. Katta rahmat, sizlarni ham ishingizga ijodiy muvaffaqiyatlar tilayman. Rahmat, salomat bo'ling. Sog' bo'linglar, rahmat. 1984-yilda Shotlandiyada topilgan izlar hajmiga ko'ra yer yuzidagi eng kichik dinozavrlar kattaligi chumchuqdek bo'lgan ekan. Yo'g'i? Rost. Men esa timsohlar suv ostiga chuqurroq sho'ng'ishi uchun tosh yutadi deb eshitganman. Lekin bu qanchalik rost yoki yolg'on, buni bilmayman. Bizda esa hayvonot olami sahifasi, uni birgalikda tomosha qilamiz. Ekrandagi qushni ko'rib hayratlanayotgandirsiz. Ha, bu sizlarni lol qoldirayotgan tukan qushi. Bu qushning ajoyib yorqin rangli tumshug'i deyarli bo'yi bilan teng. Ularni asosan Amerika o'rmonlarida uchratishimiz mumkin. Bu shovqin soluvchi qushlar uzoqqa parvoz qila olmasliklari tufayli ko'p vaqtlarini daraxtlar ustida o'tkazishadi. Ularni 37 ta turi mavjud. Noyob qushlarning tili uzun, og'zi va ko'zlari atrofidagi burchaklari ko'zga tashlanmaydigan rangda. Odatda patlari qora rangda bo'lsa, ko'zlari va oyoqlari serjilo va so'z bilan ifodalab bo'lmaydigan rangda. Shuningdek, 10 ta quyruq patlari bor. Parvoz qilishga mo'ljallangan patlarning soni 11 donani tashkil qiladi. Oyoqlari katta va baquvvat. Ular ko'p vaqtlarini daraxtlar ustida o'tkazishganligi sababli uzoqdan go'yo shohga kapalak qo'ngandek go'zal ko'rinishga ega. Tukan qushlarining tanasi va og'ir tumshug'i sababli parvoz qilish noqulay. Ularni uzoq masofagacha uchishlariga yo'l qo'ymaslik kerak. Takrorlanmas ko'rinishga ega bo'lgan qushlar asosan mevalarni yirik tumshug'i bilan xush ko'rib tamaddi qilishadi. Ular tabiatan o'ta qiziquvchan va yuvosh. Ajoyib harakatlari barchani e'tiborini tortadi. Bu qushlarning inkubatsiya davri 2-3 hafta davom etadi. Tuxumdan chiqqan polapon tuksiz va ko'zlari ko'rmaydi. Oradan 6-8 haftadan so'ng ularga ona tabiat go'zallikni asta-sekinlik bilan inom etadi. Odatda har bir qushning ovozi baland, shovqinli va har xil chiqadi. Tukanlarni noyob go'zallikka ega bo'lganliklari uchun odamlar uylarida qafas ichida emas, balki erkinlikda boqishadi. Qushlar ham o'zlarini itoatkordek tutishadi. Uni ko'rgan insonga zavq va shavq ulashib, ayniqsa ranglar jilosi har bir kishining ko'zini qamashtiradi. Ba'zida kutilmagan holatlarda kiyimimizga saqich chopishib qolishi mumkin. Uni qanday bartaraf qilish yo'llarini esa har doim ham bilavermaymiz. Balki siz bilarsiz. Galdagi lavhamizda aynan shu savolingizga javob topishingiz mumkin. Barchamiz uchun eng yoqimsiz narsa bu yoqtirgan kiyimingizga saqich chopishib qolsa. Saqich ustiga kichkina muz bo'lagini muz erib bo'lmagunicha surtib qo'ying va ana shu zahotiyoq saqichni olsangiz, u hech qanday qiyinchiliklarsiz yopishmay kiyimdan olinadi. Bananni yeb bo'lgach, uning pochog'ini tashlab yuborishga aslo shoshilmang. Agar siz o'simliklarni parvarish qilishni yoqtirsangiz, sizga bu as qotadi. Bizga banan va tuxum pochog'i hamda kofe qoldiqlari kerak bo'ladi. Endi esa barchasini mikserda aralashtirib olamiz, toki mana bunday ko'rinishga kelmagunicha. Keyin esa ushbu qorishmalarni gul tuvaklari yoki manzarali daraxtlar tuprog'iga qo'shsangiz, bu sizning ko'chatingizni yanada tez va vitaminlarga boy bo'lib o'sishini ta'minlaydi.
oddiygina plastik baklashka qopqog'ini oling va uni mana shunday kattalikda ehtiyotkorlik bilan ikki tarafdan kesib oling. Telefonda film yoki biron nima ko'rish uchun qulay tutgich tayyor. Xonadoningizni yig'ishtirib bo'lganingizdan keyin supurgi va xokandozni bir joyga qo'yib qo'ysangiz ham, lekin ular ba'zida bir-biridan uzoqlashib qayerlargadir yo'qolib qoladi. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, hozirgi zamonaviy plastik xokandozlarda mana bunday maxsus supurgini qistirib qo'yish uchun qolip ishlangan. Uni faqat supurgiga mahkamlab qo'ysangiz bo'ldi. Ko'p insonlar o'z smartfonlaridan biron bir film ko'rayotganida qo'llari tez toliqib qoladi. Buning antiqa yechimi bor. Buning uchun bizga keraksiz karton qutisi, 4 ta rezbali mix, 2 ta rezinka, telefon kerak bo'ladi. Avval telefoningiz kattaligi, ya'ni hajmini o'lchab olasiz va uni shunday kattalikda kesib oling. Keyin esa telefon tushib ketmasligi uchun kartonlarni quti oralig'iga mahkamlang va qutining 4 tarafiga rezbali mixlarni mahkamlab oling. Keyin esa mixlarga rezinkani telefon ustidan ulab qo'ying va taxminan bo'yin kattaligidagi qutining yon qismini kesib oling. Azizlar, ajoyib mini kinoteatr tayyor. Ozod, men ikkita son o'yladim. Uning yig'indisi 14 ga, ko'paytmasa esa 24 ga teng. Xo'sh, men o'ylagan ikkita sonlar qaysi? Savollarsiz Feroza Feroza emas. Aniq. Mayli, ungacha biz teletomoshabinlarimiz bilan birgalikda bu qiziq sahifasini tomosha qilib turamiz. Siz esa toping. Taraqqiyot doimo harakatda. Bugungi kunda minglab olimlar zamonaviy laboratoriyalarda hayotimizni yanada yaxshilash borasida ish olib borishmoqda. Ularning izlanishlari natijasi navbatdagi lavhamizda. Beton uy-joy, ko'prik, yo'llar va boshqa inshootlar qurilishida ishlatiladigan eng yaxshi qurilish materiallaridan biri hisoblanadi. Biroq bu materiallarning asosiy kamchiligi uning mo'rtligi, yoriluvchanligidir. Betonning mo'rtligidan inshootlar yoriladi va nosoz ahvolga kelib qoladi. Bu esa qo'shimcha texnik xizmatlarni talab etishi mumkin. Betondan qurilgan inshootlarning kuchli zilzila va boshqa ekstremal vaziyatlar oqibatida buzilishi, vayron bo'lishi ehtimoli katta. Shu sabab qurilish materiallarining butunlay yangicha turi, bukiluvchan beton ishlab chiqildi. Bu material har qanday bosim ostida ham shisha kabi parchalanib ketmasdan, tashqi ta'sirlarga qaramay bukilib egiladi. Bukiluvchan betondan qurilgan uy-joy o'ta mustahkam bo'lib, har qanday ekstremal vaziyatda kuchli bosimga bardosh beradi hamda ko'p ta'mirni talab qilmaydi. Faqat shuni ta'kidlash joizki, innovatsion qurilish materialining narxi oddiysidan 3 baravar qimmatroq. Dubay shahrida 3D printerda bosib chiqarilgan 250 kvadrat metr kattalikdagi ofis binosi ochildi. Binoning qurilish texnologiyasi sarf-xarajati va vaqtni qisqartirish imkonini berdi. Bino 3D printerda ishlab chiqildi va uning kattaligi 6 ga 30 va 12 metrni tashkil qiladi. Yoysimon shakldagi ofis 17 kun davomida qurildi va binoning byudjeti 140 ming dollarni tashkil etdi. Yangicha texnologiyada bunyod etilgan bino aynan qurilish bilan shug'ullangan kompaniyaning vaqtinchalik shtab-kvartirasi bo'ladi. Mutaxassislar fikricha, 3D bosma texnologiyasi qurilish vaqtini 50%gacha, sarf-xarajatni 50-80%gacha qisqartiradi. 2030 yilga kelib esa bunday uslubdagi qurish ko'lami 25%ga oshiriladi. Xo'sh, mana sahifamiz tugadi. Savolimga javob topdingizmi? Hali topmadim. Hurmatli teletomoshabinlar, agar sizda javoblaringiz bo'lsa, bizning internetdagi rasmiy saytimizga yuborishingiz mumkin. Bugungacha esa xayrlashamiz. Agar o'tgan soatlar mobayni hayotingizdagi onlarni bekor egallamagan bo'lsa, bundan baxtiyormiz. Keyingi didor qadar o'zingizni ehtiyot qiling. Siz ZorTV telekanalidan Nahorinashda dasturini tomosha qildingiz. Hafta davomida sizni yaxshi kayfiyat, omad tark etmasin. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, salomat bo'ling.